Joriy yilning 12-14 avgust kunlari Markaziy saylov komissiyasi tashabbusi bilan saylov komissiyalari a'zolarining malakasini oshirishni tashkil etish konsepsiyasi asosida o'quv uslubiy mashg'ulotlar tashkil etildi. 3 kunlik o'quv dasturiga muvofiq olib boriladigan treninglardan ko'zlangan maqsad Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari va mahalliy kengashlarga bo'lib o'tadigan saylovlarning tashkilotchilari, xususan tuman, shahar, okrug va uchastka saylov komissiyalari a'zolarining nazariy bilimlari va amaliy ko'nikmalarini mustahkamlash uchun respublika trenerlarini tayyorlashdan iborat bo'ldi. Markaziy saylov komissiyasining a'zolari, kotibiyat xodimlari va Toshkent davlat yuridik universitetining professor-o'qituvchilari tomonidan olib borilgan mashg'ulotlarda respublikaning yetakchi oliy ta'lim tashkilotlari professor-o'qituvchilari orasidan shakllantirilgan jami 104 nafar respublika trenerlari qatnashdi. Bu professional darajadagi ma'ruzalar bo'ldi deb ayta olaman, chunki biz bu ma'ruzalardan ko'plab o'zimizga kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldik hamda saylovlarda o'sha yo'l qo'yiladigan kamchiliklarni oldini olish, ya'ni saylovlarni qanday tashkil etish, hududiy saylov uchastkalari, ya'ni rais vazifasi, kotib, rais o'rinbosari, uchastka saylov komissiyasi a'zolarini vazifalarini, shu jumladan bir qancha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ta'kidlash joiz, o'quvlar ma'ruza matni, topshiriqli savollar, test, taqdimot, infografika, video darslar ko'rinishidagi interaktiv usullarda o'tkazildi. O'quvlar doirasida amaliy mashg'ulotlar ham tashkil etildi. Unda tinglovchilar namunali saylov uchastkasi misolida ovoz berish kunini tashkil etish, ovozlarni sanab chiqish, dalolatnomalarni to'ldirish kabi jarayonlarni sahnalashtirilgan rollar orqali bajarib ko'rishdi. Bunda ularga ekspertlar tomonidan tegishli ko'rsatmalar va tavsiyalar berib borildi. O'quv seminar amaliy mashg'ulotlarida biz asosan yangi qonunchilik asoslari bilan bog'liq bo'lgan masalada bizga batafsil ma'lumot berilyapti. Bu batafsil ma'lumotlar albatta bizda hududlarga borganimizda, viloyatlarda, tumanlarda, saylov uchastkalarida, saylov komissiyalariga biz bu olgan bilimlarimizni yetkazib beramiz, albatta.